Qancha chiroylisan. Mashalloh. O'zi yuzta ko'rmanadan zo'r. Biz buni qancha kutamiz. Очередь bu, очередь Ana, bo'lib Xudo ketgan xohlasa. o'rtog'im. Endi kelinlik salomlari senga yetib keldi, Xudo xohlasa. Navbatdagi очередь sizniki bo'lishi mumkin. Soy keladi, yor yor. Feruzaxon kelar, yor yor. Xorazmcha ham bo'lmaydi, Toshkentcha ham bo'lmaydi, o'rtada Pirvalchasiga qilamiz. Xorazmda shunday urf-odat bor, olish bor, berish yo'q. Kelish bor, qaytish yo'q. Kuzatib turgan muxlislar uchun salom qilamiz. Shahloxon, kelin salomni boshlaymiz. Qani, ketdi. San Feruzaxon, salomimiz boshlandi. Qaynonamizga qarshi. Boshi. Ana, o'g'il tuqqaningiz uchun bonusda o'tiribsiz. Aylanib keting. Voy, tillalarga ko'mildingiz, jonim. Kelinimiz ko'ringlar, ko'rmanasini beringlar. Kelinimiz ko'ringlar, ko'rmanasini beringlar. Qabul aylang, yangasi, sizga salom, yor yor. Qabul aylang, yangasi, sizga salom, yor yor. Topgan ekanlar kuyov bolani shu. Qabul aylang, onasi, sizga salom, yor yor. Xudo xohlasa, mana xorazmchasiga ham aytdik, o'zbekchasiga ham aytdik. Kerak bo'lsa xitoychasiga, kerak bo'lsa karischasiga ham aytamiz. Yaponchasiga ham aytib. Har qanaqasiga aytaveramiz. Ikki yosh qalbi quyosh biram bir-biriga mos va xos. Kelin liboslarini dizayneri Shahzodaxon Muhammedovaga siz uchun alohida, jonim. Asal desa asaldek, navot desa navot. Qabul qiling, singiljon. Sizga salom. Barcha qizlarimizga kelinlik maqomlari nasib ro'za aylasin. O'zim aylanay, jonim. Mana, navbat Firuzaxonga ham keldi, rozi bo'linglar. Yugurib, yugurib xizmatga.